Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Mana bugun 2022-yil 12-avgust kuni 6-chaqiriq xalq deputatlari Ohangaron tuman kengashining 69-chi sessiyasi o'z ishini tugatdi, bo'lib o'tdi. Ushbu kun tartibimizda 6 ta masala ko'rib o'tildi. Shulardan birinchi masalamiz tuman haqdan bo'lim mudiri Botir Turg'unovning tuman umumta'lim muassasalari vakant bo'lgan direktor lavozimlari uchun tuman haqdan bo'lim tomonidan kiritilgan nomzodlar tarovda o'tkazish bo'yicha axborot to'g'risidagi masala. Ikkinchi masalamiz Ohangaron tuman majburiy ijro byurosining 6 oylik faoliyati yuzasidan bo'lim boshlig'i Rajabovning axboroti tinglandi. Uchinchi masala O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 7-dekabrdagi 49-16-son qarorining ijrosi yuzasidan tuman hokimining qurilish, kommunikatsiya, kommunal xo'jaligi va obodonlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Akram Aliyevning 2021-yil va shu kungacha bo'lgan amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi hisoboti tinglandi. 4-chi masalamiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 49-16 qarorining ijrosi yuzasidan tuman hokimining birinchi o'rinbosari Shuhrat Azamatovning amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi hisoboti ham tinglandi. 5-chi masalamiz Ohangaron tumanida 2022-yil xizmatlar sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar yuzasidan tuman hokimining birinchi o'rinbosari Shuhrat Azamatovning hisoboti tinglab o'tildi. 6-chi masalamiz toza hudud. Ohangaron tuman toza hudud davlat umumta'lim korxonasiga tegishli bo'lgan filial boshlig'i Akram Davronovning 2022-yil 6 oylik faoliyati to'g'risidagi hisoboti kun tartib masalasiga qo'yilgan edi. Ushbu kun tartibimizdagi masalalardan birinchi masalamiz xalq ta'limi bo'limiga direktor lavozimlarga saylash to'g'risidagi nomzodlarni tanlovda o'tkazish bo'yicha axborot tinglanmadi. Sababi xalq ta'limi bo'limining vazifasini bajaruvchi rahbar kelmaganlik sababli ushbu masala kun tartibidan chiqarildi. 6-chi masalamiz bo'yicha toza hudud davlat umumta'lim korxonasining rahbari Akram Davronovning sessiyada ishtirok etmaganligi va boshqa vazifa bilan viloyatga ketganligi sababli ushbu masala ham keyingi sessiya kun tartibiga qo'yildi va qoldirildi.